Yangi Nexia 3 kelibdi. Yangi deganda yangi kelgan mashina. O'zi yili yangi bo'lsa. Ha, Nechi ekan buni yili? 2019. 2019. 9ga 20. Ishlari yaxshi, holati zo'r. Bunaqalari ham ajoyibidan ekan. Ichki holatlari. Nechinchi pozitsiya bu? Ikkinchi pozitsiya mexanikasi. Ikkinchi pozitsiya 19 deysiz. Yurganichi? 9 20. Yurgani qanaqa? Yurgani 167 ming yurgan. 167 ming. Kraskasi? Metani bor, kraskasi toza. Kraskasi toza, metani bor. Kapotni ochingchi. Metanlari mana ichkarisi. 100 qancha yurgan dedingiz? 167 ming. 167 ming. Nechi pul ekan bu? 8 ming aka. 8 ming. Oxirimi yo bormi yana? Picha picha ustida gaplashamiz aka. Picha ustida gaplashamiz. Mana bu tomondan ko'rinishi. Mashina holati zo'r. Bitta yurg'izingchi. Yaxshi. Ovozini eshitib ko'raverasizlar. 8 ming kam bor ekan. Nexia 3 ga qiziqqanlar mexanika.